Tibbiy tomonlama o'zi 20-22 yoshda полностью yetilgan bo'ladi. O'g'il bola ham, qiz bola ham полный yetilgan bo'ladi. O'zi pubertat, anavi balog'atga yetish davri deydiyu, 15 yoshdan keyin o'zi mana tarixda agar e'tibor beradigan bo'lsak, uylanib, bola chaqali bo'lavergan, bu уже jinsiy tomonlama yetilgan bo'ladi, anatomik nuqtai nazardan yetiladi, erta yetiladi. Faqat endi hozir zamonda turmush qilish kechlashgan, lekin borgan sari kechirlashib boryapti. Bu tendensiya noto'g'ri hisoblanadi. O'sha 20-25 yosh kimdirda, aytaylik, anatomik, demak, 20 yoshgacha tayyor bo'ladigan bo'lsa, aqliy tomondan, ruhiy tomon, psixologik tomondan tayyor bo'lmasligi mumkin. Kimdir 40 yoshda ham tayyor bo'lmaydi, kimdir 20 yoshda tayyor bo'ladi. Hamma individual bu yerda. 20 yoshda bor bolalar oilani chiroyli qilib olib yurgan, har tomonlama yaxshi olib yurgan nimalar bor. 40 yoshdagi erkaklar bor, hali biri ikki bo'lmagan, ishini tayini yo'q, hayotiy tomonlama hali kerak bo'lsa bitta oilaga ответственный, javobgar mas'uliyatni olishga hali tayyor emas. Bu endi hayotiy nuqtai nazardanda. Endi baribir erkak kishi стремиться qilish kerak, chunki ertaroq bu ishlarda turmush qilib, uylanib, demak, o'z vaqtida farzandli bo'lish kerak. Sababi 35 yoshdan katta уже oilalarda ko'pchilik karyera deb qoladida. Mana rivojlangan davlatlarda karyera qilib olay, unga erishib olay, bunga erishib olay, mana mashinani minib olay, mana uyda olib olay, keyin uylanaman deydida, vaqt yo'qotib qo'yadida. Ha, uni reproduktiv funksiyalari, ya'ni bola ko'rish imkoniyatlari pasayib pasayib boraveradida va oxir oqibat hamma narsaga ham erishadi, uylanadi, ana endi bolasizlik, farzandsizlik bilan aziyat chekishni boshlaydi. Ha, yil vaqt o'tgan sari bola ko'rish imkoniyati yana ham tushib boraveradi. Shunaqa oqibatlarga, ya'ni eng muhim funksiyamizni o'z vaqtida bajarmasak, keyin qayta ikkinchi imkoniyat bo'lmasligi ham mumkin. Buni albatta inobatga olish kerak har tomonlama, ham jismoniy, o'sha anatomik, ruhiy, hayotiy nuqtai nazardan, har tomonlama matematik hisobni ham to'g'ri qilish kerak. O'ylab turib o'sha ota onalar, yigit qizlar o'z vaqtida turmush qurib, o'z vaqtida uylanib, shu ota onalar shunga ko'mak berishiga tilakdoshmanda. Endi biz muammolar ko'ramiz. Ho'p, to'ydan oldin tekshiruvlar. O'zi shunaqa izlanishlar ham bo'lgan, tekshiruvlar qilish kerak emas, tekshiruv qilinganda qaysidir kasallikni, arzimagan kasallikni topib, u yerda гиперлечение, ya'ni oshiqcha davo choralari qilib yuboriladi va bu даже minusga ishlab qo'yadi degan fikrlar ham bo'lgan. Unaqa fikrlar hozirgacha ham bor. Shuning uchun ham to'g'ri mutaxassisda o'tish kerak tekshiruvlarda. To'g'ri mutaxassis to'g'ri yo'nalish qilib beradi. Гиперлечение bilan shug'ullanadigan mutaxassislar yo'q narsadan pashshadan fil yasab yuborishi mumkinda, tushunyapsizmi? Shunaqa bo'lmasligi uchun erkak, o'g'il bolalarga birinchi navbatda albatta urug' tahlili, spermogramma analizi topshirish kerak. Buni 2 kundan 7 kungacha saqlangan holatda, masturbatsiyadan saqlangan holatda yoki optimal vaqti 3-4 kunda sperma tahlilini topshirsa bo'ladi. Keyingi tekshiruv bu ultratovush tekshiruv. Barcha o'sha urologik organlar yoki reproduktiv organlar, moyak, prostata bezi, buyraklarni oddiy УЗИ tekshiruvidan o'tib qo'yish kerak. Agar shularda qandaydir muammolar aniqlanayotgan bo'lsa, aynan tuxum kichikligi yoki sperma tahlilida pasayishlar kuchliligi aniqlansa, unda gormonal tahlillar, testosteron, PSG, LG, prolaktin, ingibin B tekshiruvlarini qilib qo'ysa maqsadga muvofiq bo'ladi. Ayol qizlarda esa turmushga chiqishdan oldin albatta ayollar jinsiy a'zolari va reproduktiv a'zolari, ya'ni bola ko'rishda yordam beruvchi a'zolarni УЗИ tahlilini o'tish kerak bo'ladi. Kerak bo'lsa, follikulometriya degan tekshiruv bor, tuxum hujayralari yetilib yorilish davri kuzatiladi. Shu tekshiruvlardan o'tib qo'yilsa turmushgacha maqsadga muvofiq bo'ladi. Agar nimadir jiddiy muammolar bo'layotgan bo'lsa, o'z vaqtida agar xatti harakatlar qilinsa, demak, biz bu bemorlarda yaxshi natija qilish va o'sha istalgan orzusiga yetishiga ko'makdosh bo'lishimiz mumkin. Ruhiy kasalligi bor odamlar, menimcha, oila qilmagani ma'qul deb o'ylayman. Men shaxsiy fikrim. Sababi shunaqa jiddiy ruhiy kasalliklar borki, nafaqat oilani eplaydi, nafaqat bola chaqani eplaydi, u o'zini ham eplolmaydiyu, u jamiyat uchun xavf kerak bo'lsa. Shuning uchun aynan shunaqa bo'limlar bor psixiatriya markazlarida, shu bo'limlarda ular qattiq nazorat ostida davolaniladida. Endi shunaqa og'ir, jiddiy ruhiy kasalliklar endi to'laqonli davosi borlari kamda, endi baribir ko'pi to'laqonli davoga. Uchramaydi yoki to'laqonli davosi borlari ham davo oladi, ma'lum muddat remissiyaga tushadi, nima, qaytadi, но qachondir yana rivojlanib ketib qolishi mumkin. Shuning uchun shu narsaga men o'zim fikrim, shaxsiy fikrim bu, men xato qilayotgan bo'lishim mumkin. Keyin kimlar uylanishi kerak emas, kimlar erga tegishi mumkin emas degan savolga yana kengroq javob berishga harakat qilaman. Tug'ma anomal nuqsonlari bor odamlar bo'ladida. Misol uchun, аплазия матки, аплазия влагалища, ya'ni ayollarda tug'ma jinsiy va reproduktiv a'zolar yo'q holatda ham tug'iladiganlari bor. Shular, erkaklarda ham xuddi shunaqalari bor. Tug'ma mana moyaklari bo'lmaydi, urug' nol bo'ladi, u bola ko'rish imkoniyatiga ega emas. Endi oila ma'nosida eng asosiy oila qurishdan maqsad bu nasl qoldirish bo'ladigan bo'lsa shu. Endi oilani faqat nasl qoldirish maqsadida qurilmaydida. Oilani er va xotin bir biriga tirgak, bir biriga hamroh, hayotiy hamroh sifatida tanlanadi. Shuning uchun bola ko'rish imkoniyati bo'lmasa ham, o'sha hamroh, hayotiy hamroh sifatida oila qursa bo'ladi. Bular ham oila qurib yashasa bo'ladi, bola ko'ra olmaydi, bola boqib olish mumkin, endi u momentlar ko'riladi. ВИЧ infeksiyasi yuqtirib olganlar, orttirilgan immun tanqislik sindromi bilan og'riyotganlarda ham turmush qilsa bo'ladi. Agar ВИЧ infeksiyasi yuqtirib olgandan keyin antiretrovirus terapiya olib, virus нагрузка sini nolga tushirilsa, tushirish bor, imkoni bor. U jinsiy aloqada yuqmaydi. Jinsiy aloqa qilsa, har qancha qilsa ham yuqmaydi, chunki unda ВИЧ infeksiyasi bor, lekin uni virusni нагрузка si bloklangan, pasaytirilgan. Demak, u o'z nafaqat tanaga ham zarar keltirish qurbiyatiga ega emas, bu hozir infeksiya kuchsizlantirilgan и birovga yuqtirishga ham yuqtira olmaydi, agar o'z vaqtida o'sha antiretrovirusni terapiya qilinsa. Hozirgi kunda shunaqa возможность lar bor, imkoniyatlar bor bo'ladi. Endi orttirilgan immun tanqislik sindromi bilan og'riyapti, mana ВИЧ infeksiyasini yuqtirib olganligini evaziga shunaqa qizlar bor, misol, o'g'il bola shunaqa bo'lsa, shu orttirilgan immun tanqislik sindromi bilan og'riyotgan. To'liq informatsiya bilmayman, shu спеццентр larda o'sha variantlar beriladi. Uylanmoqchi bo'lsa, mana bizda bunaqa qiz bor, bizni nazoratimizda, учет imizda turadi, turmush qilsa bo'ladi deb turib nima qilinadi. ВИЧ infeksiyasi yuqtirib olding degani bu bo'ldi, sen uylanishga yoki erga tegishga haqqing yo'q degani emas. Bu ham oddiy odam, agar o'z vaqtida uni грамотно, to'g'ri подход bilan uni davo qilinsa, u ham 70 yil umr ko'rsa odam o'rtacha, ular ham xuddi shuncha umr ko'rishi mumkin. СПИД darajasigacha yetib bormasligi mumkin demoqchiman, ya'ni kasallikni eng oxirgi bosqichigacha yetib bormasligi mumkinda, kasalni подавлять qilib tursa bo'ladi. Qandli diabet bilan yashayapti odamlar, to'g'rimi? Agar to'g'ri, грамотно olib yursa, qancha Alloh umr bergan bo'lsa, yashab yuribdi. Endi orttirilgan immun tanqisligi sindromi bo'lganda, endi u bemorni qutqarib qolish ehtimolimiz albatta juda baland emas. Aynan bu darajada, bu davrda o'rtacha bir yildan 2 yilgacha davom etadi, 3 yilmi, bemor oxiri nobud bo'lishi mumkin. Endi ВИЧ infeksiyasini yuqtirib olgandan keyin o'z orttirilgan immun tanqisligi sindromiga yetib borguncha 10 yillab vaqt o'tib ketadiyu, shungacha bo'lgan vaqtda harakat qilsa bo'ladiyu, uni to'g'irlasa bo'ladiyu. Borku, hozirgi zamonda imkoniyatlar bor, mumkin, bola ko'rishi ham mumkin. U Jahon sog'liqni saqlash tashkilotini o'zini talablari bor, algoritmlari bor. Bolaga yuqmaslikda qanaqa xatti harakatlar qilinishi kerak. O'zi tug'ruq yo'lida tug'ilmaydida, operatsiya yo'li bilan olib olinadi bolani. Keyin tug'ilgan bolani, chaqaloqni emizilmaydi, emizish mumkin emas. Shunda vertikal путь deydi, ya'ni onadan bolaga yuqish ehtimolini juda yam minimallashtirilgan bo'linadi. Ho'p, spermani qiziqtirayotgan bo'lsa, spermogramma tahlilida biz ham количественный, ham качественный deyiladi. Birinchi navbatda spermatozoidlar soniga qaraymiz. Soni hozirgi kunda 1 millilitrda 15 milliondan ko'p bo'lishi kerak. Ikkinchi navbatda harakatchanligiga qaraymiz. Bu asosiy ko'rsatkichlar hisoblanadi. Spermatozoidlar harakatchanligini to'rtta kategoriyaga bo'lamiz: A, B, C, D kategoriya. A kategoriya eng faol, manzilga yetib boruvchi spermatozoidlar. B kategoriya manzilga yetib boradi, lekin sekin harakat bilan. Shular общий nima qilinganimizda 32%dan baland bo'lishi kerak. A bilan A plyus B norma hisoblanadi. Keyingi e'tibor beradigan jihatimiz spermatozoidlar morfologik, ya'ni nuqsonli formalari nisbati tekshiriladi sog'lomlar bilan. Sog'lom spermatozoidlar, anomal bo'lmagan spermatozoidlar 4%dan baland bo'lsa, Kryuger degan kriteriya bor. Shu kriteriya bo'yicha u ham demak norma hisoblanadi. Agar shularda pasayishlar bo'lsa, demak nogironlari ko'payib ketsa, teratozoospermiya, harakat pasayib ketgan bo'lsa, astenozoospermiya, agar soni kamaysa, oligozoospermiya degan holat bo'ladi. Bo'ladi, ba'zi holatlarda urug' полностью nol bo'ladi. Hech narsa bo'lmaydi. Unda u azospermiya, juda og'ir holat. Bepushtlikda eng og'ir darajasi deymiz erkaklar bepushtligini. Bu holatda zudlik bilan malakali andrologga borishga to'g'ri keladi. Va u aytgan hamma tavsiyalarni bajarishga to'g'ri keladi, sababi ko'p hollarda bu holatda o'z pushtidan farzandli bo'lish uchun ko'p hollarda operatsiyalar qilishga to'g'ri keladi. Ya'ni urug' operatsiyasi bo'lishi mumkin yoki urug' yo'llarini tiklash operatsiyasi bo'lishi mumkin, agar urug' yo'llari berk bo'lsa. Shunaqa momentlari bor. Endi tibbiy tekshiruvlardan pul berib o'tayotganlar o'zini o'zi aldayaptida. Davlat ataylab shu tekshiruvlarni nima qilib qo'yibdi, бесплатно, adashmasam hozirgi kunda. Odam shunaqa bo'lishi kerak, muammodan qochmaslik kerakda. Muammo bo'lsa, muammoga навстречу yurish kerak. Shu agar shunga biz qarshi yuradigan bo'lsak, biz muammoni yengamiz. Qochib yurganimiz bilan u yengilmaydi, u kuchayib boraveradi muammo. Shuning uchun bu xato fikr, o'zini o'zi aldab yuribdi bunaqalar. Ertaga o'zini hayotini va boshqa bir insonni hayotini ham barbod qilib qo'yadi shunaqa mas'uliyatsizlik evaziga. Tibbiy tekshiruvlarda tajribali vrachlar kam. Endi bu fikrga hech qanaqa izoh bermayman, chunki u biz bu yerda turib olib судить qilish oson. Agar borsa tibbiy tekshiruvlarda, agar vrachni знания si, bilimidan qoniqmasa inson, hozir kunda ming son mingta bunaqa mutaxassislar, o'sha mutaxassis topib borib maslahatini olsa bo'ladida. Maslahatini olib ko'nglini xotirjam qilishi mumkin. Hamma возможность, imkoniyat bor. Izlagan, haligi gap borda, o'rislarni gapi bor: "Желающий найдет тысячи возможностей". Если есть желание, есть тысячи возможностей, если нет желания, есть тысячи причин. Bu nima degani? Agar xohish bo'lsa, mingta imkoniyat bor, agar xohish bo'lmasa, mingta sabab bor. Ota onalar oilaga tarbiyalayotganda albatta xulq atvoriga ko'proq e'tibor beriladi. Madaniyatimiz shuni talab etadi, ahli musulmon bo'lganligimiz uchun. Shu nimadan kelib chiqib, более скромный qizlarni, bolalarni ham bir so'zlik qilib tarbiyalash kerak bo'ladi. И bizda jamiyatimizda nuqsonli bo'lgan holat bor, aynan jinsiy tarbiya. Andishani evaziga biz ko'p yutqizib qo'yamiz. Jinsiy tarbiya bilan shug'ullanish kerak albatta. Qizlar hayz ko'radi, birinchi hayzini 12 yoshda ko'radi misol. Shu paytda qanaqa xatti harakatlar qilish kerakligini ona uqtirishi kerak. Endi ona eng yaqini-ku baribir yoki xolasini, agar o'zi nima qilolmasa. Endi ayollar bir biri bilan nima, qiz bilan ona yaqin bo'ladi ko'proq bu intim masalalarda ham, lekin ota bilan o'g'il intim masalalarda juda uzoq bo'ladi, uyaladi, bir biridan uyaladi. Ota ham uyaladi o'g'liga. Balog'atga yetgandan keyin junlari o'sishni boshlaydi, u junlardan tozalab turishni tushuntirish kerak. Уже nima paydo bo'lyaptiyu, libido kuchayyapti, jinsiy mayl kuchayyapti. Qizlarga bormasligini uqtirish kerak, har xil fohisha qizlarga borganda u bu kasalliklar yuqtirishini tushuntirish kerak, to'g'rimi? Kim tushuntiradi bo'lmasa? Agar mabodo shunaqa holatlar bo'lib qolishiga ham крайний momentlarni ham tushuntirib berish kerak. Aynan baryer metod deydi, prezervativlardan to'g'ri foydalanish, sifatli prezervativlar tushuntirish kerakda. U yosh bolaga tushunmaydiyu, shaytonni nimasida hamma xatoliklar qilib qo'yaveradida. Keyin mana masturbatsiyaga o'rganib qolyapti hozirgi bolalar, yoshlar pornoga qaramlik yuzaga kelib qolyapti. Bu narsalarni o'rganib qolmaslikni uqtirish kerak, tushuntirish kerak, oqibatlarini tushuntirish kerak. Bu illatga o'rganib qolgandan keyin даже qizligini ololmay qolyapti yosh oilalarda. Bu holatlar ko'p uchrayapti уже, ko'p borgan sari ko'payib ketyapti bunaqalar. O'ziga вообще уверенность yo'q bolalarda, o'tirib olib o'sha kapakini qilaverganda shunga o'rganib qolgan. Uni ham me'yor bo'lishligini tushuntirish kerak. Shu momentlarda o'tirib gaplashish kerak. Bizda o'zbekchilikda baribir qandaydir nima borda, devor bor. Хотя бы shu narsalarni amakilarmi shu через anaqa qilinsa hech yo'q, to'g'ri bo'ladi. Doktorga olib kelish, o'z vaqtida ko'rsatish, misol urologik tomondan, qizlarni ginekologik tomondan shunaqa bo'ladi. Bo'lgan qizlar erga teganda матка si yo'qligini ham bilishmagan ota onasi, u hayz ko'rmagan ham bo'lgan, shunaqa xatoliklar bo'lganda. Erga teggan, u keyin shuncha to'y dabdaba qilishgan, bola ko'rolmasligini bilib keyin haydab yuborishgan. Ana o'g'il bolani ham uylangan, u вообще nimasi jinsiy zaiflikda og'ir turlari bo'lgan bolalar ham borda, yoshlar ham umuman aloqa ham qilolmagan. Psixogen erektil disfunksiyalar bor, kuchli psixogen erektil disfunksiya, шугание ga tushib qoladi, qo'rqib qoladi. Hozir parod bo'laman deb, shu bilan вообще apparat gapga kirmaydi. Shunaqa momentlarni oldini olish uchun, albatta, o'z vaqtida profilaktik ko'rikdan o'tish maqsadga muvofiq.